Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ahvolingiz yaxshimi onajon? Sog' salomat yuribsizmi? Rahmat. Salomat bo'ling hamisha. Ayni damda sizni Dil izhorlarim loyihasi ijodkorlari bezovta qilyapmiz. Avvalambor bugungi go'zal ayyom, shukronali yoshingiz bilan, shukronali kuningiz muborak 73 yoshingiz bilan sizni chin dildan muborakbod etamiz onajon. Rahmat jonim, katta rahmat. Salomat bo'ling. Shunday go'zal shodiyonali bir kunda sizni tabriklashni niyat qilib, bizning loyihamizga o'zlarining ajoyib dilnomalarini yo'llagan yaqin bir insoningiz borlar. Nima deb o'ylaysiz ushbu dilnomani qaysi bir yaqin insoningiz yo'llagan bo'lishlari mumkin? Bilmasam nevarammi, bolalarmi, qaysi bo'lsa. Qaysi bir ekan aytalaysizmi? Aytaman onajon, albatta. Ushbu dilnomani sizni juda yaxshi ko'rib qoluvchi mehriboningiz Sanobarxon yo'llaganlar. Biz Toshkentda bir nevara bor edi, shu nevarani deb chaqirib turdik. Mashallah. Hamda ularga hamroh bo'lib farzandlaringiz Muhabbat opa, Javla aka, Muqaddas opa, Rustam aka, Ravshan aka, Davron aka, Ikrom aka, Farhod aka, Shirzod akalar barchalari nomlaridan Sanobarxon ushbu dilnomani yo'llaganlar. Qolaversa 24 ta nabirangiz, 16 ta chevaralaringiz, Behruzjon, Azamatjon, Farangizxon, Durdonaxon, Temurbek, Jasminaxon, Muhammad Aminjon nevaralaringiz hammalari sizni tabriklab qolishgan. Agar ijozat bersangiz onajon, sizni ozgina qimmatli vaqtingizni olsak-da, mehribonlaringiz tomonidan yo'llangan go'zal dilnomani siz tomon o'qib eshittirsak. Tashakkur. Assalomu alaykum, kulgulari quvonchim, dilzorligim, davlatim, bu dunyoda borligi savlatim, o'zimni mehribon, jondan-da aziz bo'lgan bu jonim. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz, payg'ambarimizga ummat bo'lgan shukronali kuningiz bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Ilohim umringiz uzoq, tanu joningiz sog' va omon bo'lsin. Bugun sizga dilimdagi eng samimiy tilaklarni bildirmoqchiman. Qaddidan da baland bo'lgan mehribon buvijonim. Sizdek qalbi pok, nurli, yuzli, shirin so'zli, kamtar, duogo'y buvijonim borligidan faxrlanaman. Buvijon, yaxshiyam borsiz. Sizni borligingiz, sizni sog'lig'ingiz biz uchun davlatdir. O'gitlaringiz, pandu nasihatlaringiz esa hayotimiz shamchirog'idir. Sizdek insonning nevarasi o'rnida farzand ekanligimdan har qadamda g'urur, iftixor tuyaman. Boringizga mingdan ming shukronalar bo'lsin. Sizni menga buvi qilib yaratgan Allohimga esa behisob hamd va sanolar aytaman. Har safar duoga qo'l ochar ekanman. Yaratgan egamdan siz uchun jamiki yaxshiliklarni, uzoq va barokatli umrni so'rab qolaman. Ilohim umringiz uzoq, tanu joningiz sog' va omon bo'lsin buvijon. Oppoq qalbingizda yashnaydi ko'nglim. Qaro ko'zlaringiz shodlikka to'lsin, jondan-da aziz, yaqin insonim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Yana qarshilangiz necha bahorlar. Baxt sizni bag'rida quchoqlab yursin, 100 yil chiroyingizdan rang olsin bog'lar. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deya ajoyib dilnomalarini yakunlaganlar mehriboningiz. Sizning ham ularga aytar tilaklaringiz bo'lsa onajon, marhamat, bemalol aytishingiz mumkin. Bolalarim, nevaralarim, hammasi omon bo'lsin. Hammasi yuzga kirsin. Qayg'u, g'am nimaligini bilishmasin bu hayotda. Hammasi yaxshi, shirin hayot kechirsin, uzoq umr kechirsin. Hammasi qo'shalarga qo'sha qarib, bolalar rohatini ko'rsin. Tilagim shu. Ilohim aytganingiz kelsin. Siz ham hamisha mana shunday yaqinlaringiz ardog'ida, e'zozda bo'lib, doimo sevilib yuring. Salomat bo'ling onajon.
Rahmat jon, rahmat, katta rahmat. Aytganlaringiz kelsin. Tashakkur sizga ham. Davrada katta gavhar kim bu o'zi, kim bu o'zi? Xonzodalar chetga o'tsin. Oilada bunday maqom bitta o'zi, bitta o'zi. Malikalar ham jim tursin. O'rnini hech kim bosolmas. Uni hech alishib bo'lmas. O'rnini hech kim bosolmas. Uni hech alishib bo'lmas. Qirolicha, bu mani onam bo'lar qirolicha. Bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar. Mani borimcha ko'rar qirolicha. Qirolicha, qirolicha. Bu mani onam bo'lar qirolicha. Bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar. Mani borimcha ko'rar qirolicha. Qirolicha, qirolicha. Yomon bo'lsam kerakman kimga o'zi, kimga o'zi? Do'stlarim chekkada tursin. Menga o'tarkin qani kimning so'zi, kimning so'zi? Yorim ham indamay tursin. O'rningiz hech kim bosolmas. Sizni hech alishib bo'lmas. O'rningiz hech kim bosolmas. Sizni hech alishib bo'lmas. Qirolicha, bu mani onam bo'lar qirolicha. Bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar. Mani borimcha ko'rar qirolicha. Qirolicha, qirolicha. Bu mani onam bo'lar qirolicha. Bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar. Mani borim